Bor bo'lmaydimi hali? Ha? Joriy yilning 8-may kuni Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Toshkent dengizining Tuyabog'iz suv omborida Ekologiya vazirligi va hududiy bo'linmalari, Milliy gvardiya xizmatchilari va Golden Fish Group MTJ mas'uliyat cheklangan jamiyat xodimlari bilan hamkorlikda Tuyabog'iz suv omborida navbatdagi nazorat reyd tadbiri olib borildi. Ushbu reyd tadbiri hozirgi kunda baliqlarning ovlanishi taqiqlangan mavsum hisoblanganligi sababli noqonuniy baliq ovlanishi bo'yicha olib borildi. Tadbir davomida bir nechta huquqbuzarlar aniqlanib, ushbu huquqbuzarlarga tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlarga to'plangan hujjatlar yuborildi. Olib qo'yilgan mahsulotlar ashyoviy dalil sifatida Toshkent viloyat ekologiya boshqarmasi xodimlari tomonidan vaqtinchalik saqlash maydonchasiga joylashtirildi.